Don Kixot asarini qoyillatib yozib, dunyoga tanilib ketgan ispaniyalik yozuvchi Miguel de Cervantes mamlakat rahbariyatiga 1590-yilda shunday xat yozgan. Iltimos, men Amerika degan mamlakatga borib ijod qilmoqchiman. Meni mamlakatdan chiqib ketishimga ruxsat bersangiz. Xatni o'qigan mamlakat rahbariyati ma'muriyati unga shunday javob yozgan ekan. Hurmatli Miguel, sizga maslahatimiz, o'zingizga boshpana tanlashda yanglishmang. Bu mamlakat odamlarni faqat qonini so'radi. Ularda hatto kitob yozganingiz uchun ham soliq to'laysiz. Shunga o'xshash ajoyib va antika ma'lumotlar bilan Turfa olam sizga hozirgi videoroligini taqdim etadi. Turfa olamda qoling. Balki ishonmassiz. Birinchi yozuv mashinasi 1874-yilda Remington and Sons kompaniyasi tomonidan ishlab sotuvga chiqarilgan ekan. E'tibor bering, yozuv mashinasini faqat katta yer egalari birinchi bo'lib sotib olib, keyin kompaniyaga borib, bu qurolni o'qlaydigan joyi qayerda degan savolni berishgan ekan. Qizig'i shundaki, Remington and Sons kompaniyasi yozuv mashinasidan oldin faqat qurol ishlab chiqarish bilan shug'ullangan. Hamma sevib cho'ntagida olib yuradigan agar bo'lsa demoqchimiz. Dollarining belgisini 1778-yilda tadbirkor Oliver Pollock o'ylab topgan ekan. Oliver Pollock qurol savdosi bilan shug'ullangan irlandiyalik Amerikaga ko'chib borgan tadbirkorlardan bo'lgan. 1786-yilda esa o'sha dollar Amerika Qo'shma Shtatlarining milliy pul birligi sifatida qonun bilan belgilangan. Insoniyatning ashaddiy dushmani Adolf Gitlerni ham insonlarga yaxshiligi bo'lgan ekan. U dunyoga mashhur va Germaniyada eng arzon avtomobil sanalgan Volkswagen Beetle avtomobilini 1933-yilda Germaniyaning hamma fuqarosi avtomobilli bo'lishi uchun kompaniyaga buyruq berib, ishlab chiqartirgan ekan. Shuni aytsalar kerak, ming yomonni ham bir yaxshisi bor deb. Balkim kularsiz. Suvaraklar kallasiz, ya'ni boshsiz, 9 kun tirik holda yashay olish imkoniyatiga ega ekan. Suvarakchi olimlarning tadqiqotlariga ko'ra, suvaraklar 9 kun hech nima iste'mol qilmay ham yashay olar ekan. 1635-yilda otasi vabodan vafot etgan va eng mashhur oliygohlardan sanalgan Garvardning asoschisi Jon Garvard aslida Buyuk Britaniyalik bo'lib, u Amerikaga ko'chib kelib, ruhoniy bo'lgan. 1637-yilda u o'pka saratoni kasalligiga chalingandan keyin bisotidagi 400 ta kitobdan iborat kutubxonani Cambridge shahridagi bir maktabga sovg'a qilib, 1638-yilda vafot etadi. Bir yildan keyin esa mazkur maktab uning nomi bilan atala boshlaydi. Hozirda esa u dunyodagi eng kuchli oliygohlardan biriga aylanib ulgurgan. Dunyoning 19-chi asr oxiri va 20-chi asr boshlaridagi eng yirik qimorbozi sanalgan Arnold Rothstein uyidan chiqayotganda yonida kamida 100 ming dollar pul olib chiqar ekan. Shuning uchun ham uni 1928-yil 4-noyabrda Manhattandagi Park Central mehmonxonasida bir kun oldin 250 ming dollarini pokerda yutib olgan uchun otib o'ldirishgan ekan. Islandiya dunyodagi eng ko'p kitob o'qiydigan mamlakatlar reytingida birinchi o'rinda turar ekan. Negaligini hozir aytamiz. Islandiyada mamlakatdagi kitoblar soni mamlakat aholisining sonidan 4 marta ko'p ekan. Buni sanab chiqqan odamlarga ming rahmat. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz yoqtirgan mavzular oldinda.